Bu yurt kadim tamaddun beşigi. Har qarich tuprog'i tugalmas tarix. Moziydan sado, kelajakka maktub. Abu Temur bobomiz shaxsiga bo'lgan qiziqish bir soniya ham to'xtagan emas. Tomoshabinda qiziqda nima ayblov qo'ygan bo'ladi? Tajviy jurnaldagi suratni ko'rib turib kulgan emish, u otib tashlanyapti. Ular o'z davri uchun katta o'zgarishlar qildi. Mamlakatda kumush chayqovchilik kuchayib ketgan. Amirshoh Murodjoniga suiqasd qilishadi. Uni ham xuddi shu qismat kutib oladi. O'zbek davlatchilik tarixini boyitdi. Tarix zarbaraqlariga muhrlangan nom. Xudo qaych. Sen meni nima? Ahmoq deb bilding yoki qo'rqoq deb? Aralashmang. Bu davlatli ishlariga siz. Siz onasiz. Zamonlar osha afsonaga aylangan umr. Bu yer ikki qavatli bo'lib, 109 ta hujradan iborat bo'lgan. Buxoro qadimdan madaniyat, ma'rifat, ilm-fan markazi bo'lib kelgan. Ko'zimiz ko'rib turgan har narsaning o'z ibtidosi bor. Insoniyat avvalo yashash uchun kurashadi. Ota-bobolarimiz shunaqa kiyingan, biz faqat shunaqa bo'lib qolishimiz kerak. Deb yondashish ham noto'g'ri. Bugun biz bu haqda suhbatlashish, bu haqda bir tortishuv uchun yig'ilmaganmiz. Tarix sarhadlari osha biz sizni olis o'tmishga sayohat qildiramiz. Davrlar silsilasida yolg'on tarixlar yozildi. O'qitildi. Ongimizga singdirildi. Qatag'on tufayli ularning nomlari, asarlari tilga olinmay keldi. O'zligini anglagan xalq esa o'z tarixini o'zi yozadi. Film. Unda yuz berayotgan voqealar. Kinoda tasvir bor, ovoz bor, montaj bor. Aks etgan davr tasmalarga muhrlangan tarix. Kino tarixiga qat'iy qadam bo'lib kirib keldi. Tavassuh qilar. Huzur qilinglar va duo o'qinglar. Shunday filmlar yana yaratilsin. Hafta davomida O'zbekiston tarixi telekanalida kuzatib boring.